Bugün sizler bilan dollarni kelajak haqida gaplashamiz. Amerika Rossiyaga juda ko'p sanksiyalarni e'lon qildi va shuni oqibatida Amerikani to'g'rirog'i raqobatchilar bo'lgan bu Rossiya va Xitoy. Rossiya va Xitoy shu davr mobaynida nima qila oldi? Saudi Arabistoniga Amerikani qurol yarog'i nimaga kerak? Saudi Arabistoni hech kim bilan urushmasa. Ular dollarni xohlagancha chiqarishligi mumkin, ya'ni bosib chiqarishligi mumkin printerdan o'zlarining o'sha g'aznasida. Lekin ularni dollarini qiymati tushib ketmaydi. Sababi Xitoy deyarli har kuni Tayvanning hududida, Tayvanning osmonida desak ham bo'ladi, o'zini raketalarini uchirib, Tayvanga shunchaki tahdid soladi.